Hurmatli tomoshabinlar. Efirda yana to'ygacha kuyov qop-qop to'ydan keyin kino qop-qop. Mana bizlar hozir Toshkent viloyatining shunday bir tabiati go'zal joylarida. Bay-bay qishloqdamiz. Ha sizlar. Hozir biz mana bizlarga kelgan televideniyamizga, BTVga kelgan xatlarga ko'ra bizning qishloqdagilar zo'r TV'da ketayotgan Cover Up'ga chiqmoqchi ekan. Cover Up'ga chiqmoqchi ekan Alisher Uzoqov. Sizning ijodkorlaringizdan ko'ra bizning ijodkorlarimiz yorib yetaylaydi. Tushundingizmi? Siz faqatgina o'zingiz tanish bilishlaringizni qilmasdan bizni qishloqdagilarga bir qarang, yoshlarga bir yetib bering. To'g'ri, bular joy yosh emas. Yoshlari sal o'tib ketyapti. Lekin ovoz niqtak. Ketdik mana. Mana bizlar hozir ko'ryapsizlar. Ey, bir minutda to'xtatdik seni. Nima qilyapsan bu yerda? Syomka ketyapti bu yerda. Shu antenna ot, nima qilaydi? O'tir, qaramasdan o'tir. Ha, xo'p, qaramayman. Chapa qarayman. Hurmatli tomoshabinlar, ovozni qaranglar. Ey, qo'ychi ovozingda. O'tgan to'xtatdi hamma. Men aytdim-ku, men oldin kelganda jim turding hamma. Jim bilan tur deyapman senga hamma. Bo'ldi, bo'ldi, xo'p. Davay, qo'shiqlaring tayyormi? Tayyor. To'r kamera qara hamma. Ulipka, ulipka. Bo'ldi, bo'ldi. Hurmatli teletomoshabinlar, to'ygacha kuyov qop-qop, to'ydan keyin kelib qop-qop. Sizlarni eslatib o'taman, BTVdasizlar. Ya'ni bay-bay TV'dasizlar. Hozir mana Alisher Uzoqovga raqib ketgan jamoa bular mana turishibdi hozir mana. Bular Alisher Uzoqov to'g'ri bularning zo'r TV'ga. Tasha! Qaytarishayman mana ularni. Men qarayman hozir mana Alisher Uzoqovga bular borganda olmag'anuvchi kavirobga bular mana hozir o'ylab topdilar. Ko'rib qo'ying Alisher Uzoqov eng yangilari faqatgina BTVda, Bay Bay TVda. Anonsi kulib berlaring, kulib ber hamma. Ketdik. Marhamat, yangi qo'shig'imiz. Birinchi qo'shiq Alisher Uzoqov, sizni ko'mtaylaymiz. Men gullagan yoshlik chog'imda. Sen ochilding ko'ngil bog'imda. Shunda ko'zim ko'rdi bahorni. Nima xanglaysan? Nima xanglaysan? Buni obrazni shunaqa urib. Yo'g'imda yomon tekdi. Nima xanglaysan, eshak? Duvaring tog'da yaxshi bo'lar. Obrazdan chiqib ketma, sal. Bo'lma. Shon somiloy. Ko'rsizdingmi ovoz? Bo'ldi, aralashma. Ketdik. Sponsor chiqadi bizga? Sponsor. Ko'zim yetmayapti. Bo'ldi. Televizorga chiqsa gap katta gap. Eng gullagan yoshlik chog'imda. Sen ochilding. Men qara, ha, siz ham qilsak bo'ladimi shu ashlarni? Ha, tur yo'qol, bor, tur yo'qol. Tur. Hayda. Tur yo'qol. O'tiray bo'ldi. Engullagan yoshlik chog'imda. Chog'imda. Sen ochilding ko'ngil bog'imda. Bog'imda. Ha, men qara, stop. Shunda. Men qara, nima labingni qilasan? Mana men shahzodaga. Tur yo'qol, tur yo'qol. Sen zamolayveramiz. Davay, ketdik. Kamerga bir kishi ham chiqsa bo'ladi. Tushundingmi? Alisher Uzoqov, sizni ustingizdan ko'mib sakrab, sakrab o'tib ketamiz. Tushundingizmi? O'zingizdan ketmang, ey. Men Cover Up'ning yorvaraman. Mana bizni qishloqdagilar, ey. Bay bay TV'dagilar. Nima bo'pti sizning televideniyangiz? Eng gullagan yoshlik chog'imda. Sen ochilding ko'ngil bog'imda. Ey, men qara, erkak bo'lib turaringlar. Tur, bari yaqinlar. Yelkangni chuqur ko'rsin, kamerangiz deyapti. Yelkangni chuqur, kallang kallasi ham ko'rmaydi. Hurmatli tomoshabinlar, mana bizning musobaqamiz davom etyapti va nihoyat 2 kishi qoldik. Men va qishloqda Bay Bay TV'ning boshlovchisi men hamda mana g'anakamning kichkina o'g'li Satarjon qoldi. Satarjon hamda men G'abarjon. Ketdik, batil. Eng gullagan yoshlik chog'imda. Sen ochilding ko'ngil bog'imda. Ey, stop, men qaray, ey. Sen bu durust ashula bilasan birortang o'zi? Bilasanlar birorta o'zi durust? Nima faqat eng ashula bilan qishloqdagilar faqat shu ashula biladi. Bor yo'qol, bor yo'qol. Bu yoqqa olib kel kamerimni, hurmatli teletomoshabinlar. Hurmatli teletomoshabinlar, bilasiz. Qayda bording o'zi? Ha, bu yerdasi bo'lmaydi. Bo'lmaydi. Sher bilan boshla, sher bilan. Ishim bo'lmasin. Je t'aime, je t'aime,
Жутта. Мен де басса Франция демес бизде көбүз ошо фича кожа. Ой, тобе, мая кара. Стоп, яштыр хамас, яштыр бол, яштыр кедем. Мая кара. Лош хосоп. Кастым не топурал бол. Ма. Узия баргас, камера очурамыз. Жутта.